Pasport O'zbekiston Respublikasi fuqarosining eng asosiy hujjatidir. U siz o'qishga va ishga kirishning, nikohdan o'tishning, shuningdek, chet davlatlarga sayohat qilishning iloji yo'q. Axborot texnologiyalarining rivoji pasport sohasiga ham o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmadi. Zamon talablariga mos foydalanishda qulay bo'lgan ID kartalar joriy etildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasida identifikatsiya ID kartalarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida ham mamlakatimiz hududida biometrik pasport bekor qilinishi va ID kartalarga o'tilishi ko'zda tutilgan. ID kartalarning joriy etilishi elektron hukumat, shaxsni identifikatsiyalash sohalarida katta o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Shaxsiy ma'lumotlar xavfsizligi darajasi yuqori bosqichga ko'tariladi. ID karta maxsus chipda elektron raqamli imzo kaliti bilan taqdim etiladi. ID karta olgan shaxs yagona identifikatsiya tizimida avtomatik ravishda ro'yxatdan o'tkaziladi va davlat xizmatlaridan foydalanishda bir qator qulayliklarga ega bo'ladi. Xo'sh, siz ushbu ID kartaga qay tartibda ega bo'lishingiz mumkin? Buning uchun siz kerakli hujjatlar bilan ichki ishlar organlarining migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlari va yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga murojaat qilishingiz mumkin. Biometrik pasportni ID kartaga yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali almashtirishga elektron tarzda ariza berish jarayoni bilan yaqindan tanishib chiqsak. my.gov.uz portaliga kiring va pasportni ID kartaga almashtirishga ariza berish xizmatini tanlang. Xizmatdan foydalanish ikki bosqichdan iborat. Birinchi bosqichda xizmatdan foydalanish shartlari bilan tanishib chiqing va tanishganingizni tasdiqlang. Ikkinchi bosqichda so'ralayotgan karta turini belgilang. ID karta olishingizning sababini ko'rsating. Yig'ish punktiga tashrif buyurishning dastlabki sanasi, vaqti, hududi, tumani va tashrif buyuriladigan yig'ish punktini kiriting. Taqdim etilayotgan hujjat turini belgilang va uning seriya raqami, kim tomonidan berilgani va sanasini yozing. Ota va ona haqida ma'lumotlar mavjud yoki mavjud emasligini ko'rsating. Hamda ularning shaxsiy identifikatsiya raqamlarini kiriting. Ro'yxatdan o'tkazilayotgan shaxsning mobil raqami va STIR raqami avtomatik ravishda qayd etilgan bo'ladi. Qo'shimcha hujjat bo'lsa, uning seriya raqami hamda kim tomonidan va qay vaqtda berilganini ko'rsating. Keyingi sahifadagi SMS xabar olish shartlari bilan tanishib chiqing. Arizangiz qayta yuborilayotgan bo'lsa, avvalgi arizaning raqamini ko'rsatib o'ting va yuborish tugmasini bosing. Keyingi sahifada amallar xronologiyasini tekshiring. Yagona portal orqali ariza topshirishning barcha bosqichlaridan o'tganingizdan so'ng, belgilangan vaqt ichida ichki ishlar organlarining migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi, ya'ni ma'lumotlarni yig'ish punktiga borishingiz kerak. Ma'lumotlarni yig'ish punkti taqdim etilgan hujjatlar asosida bir ish kuni mobaynida identifikatsiya ID kartasini rasmiylashtirib beradi. ID karta uchun davlat boji bazaviy hisoblash miqdorining 89% ini tashkil etadi. ID karta quyidagi muddatlarga beriladi. Yangi tug'ilgan bolaga 1 yoshgacha, 2 yil muddatga, 1 yoshdan 16 yoshgacha, 5 yil muddatga, 16 yoshdan esa 10 yil muddatga. Respublikamiz aholisi biometrik pasportlarni ID kartaga 2021-yilning 1-yanvar sanasidan 2022-yilning 31-dekabrga qadar ixtiyoriy ravishda almashtirishlari mumkin. 2023-yilning 1-yanvaridan 2030-yilning 31-dekabrga qadar esa bu jarayon majburiy tarzda amalga oshiriladi. ID kartangizning muddati tugagandan so'ng siz davlat xizmatlari markazlariga va ma'lumotlarni yig'ish punktiga murojaat qilishingiz. Shuningdek, uyingizdan chiqmagan holda yagona portal orqali onlayn tarzda ariza berishingiz mumkin. my.gov.uz davlat xizmatlarining yangi davri.